Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 7-yanvar, haftani chorshanba kuni, 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bozor ertalab 6 da boshlanib, kunduzi 11 gacha. Endi bularni narxi bilan tanishamiz. Mana kichkinachalar nechi pul bu? Bular 4 yosh, 6 yoshga tushadi. Nachosligi, velvet, oyog'i manjetli, 45 ming so'mdan. 45 ming so'mdan ekan, 4 yosh, 6 yoshga tushar ekan. Oyog'i manjetli. Materiali nima buni? Material velvet. Velvet ekan materiali. Nachoslik. Donaga ham sotasizmi? Donaga yo'q, оптом faqat. Pachkada nechtadan ha shunda? Pachkada ikkitalik bular. Pachkada o'zi ikkitadan bo'lar ekan. Rasvetkasi to'rttasi kombinatsiya qilingan rasvetkalar. Ha. Mana rasvetkalari. Keyin подростковый lari bor, 6 sinfgachalik. Bular uchtalik. Narxi 65 ming. Bular 65 ming so'm. Bu ham velvet. Materiali velvet. Nachoslik. O'sha tepa pastda komplekt. Bu ham shu pachka sotiladi. Pachka sotiladi. Xo'p. Bu ham xuddi shu rasvetkalar bir xil. Endi bular kashmir. Bular ham xuddi shu narsadan ekan, rangi boshqacha ekan. Bular kashmir. Bular kashmir. Nechi pul bular? Bular двойка 70 ming so'mdan. Tepa past 70 ming so'mdan ekan. Tushadi. Nechinchi sinfdan boshlanadi? Oltinchi sinf, birinchi, ikkinchi sinfdan to oltinchi sinfgacha uchta. 2 sinfdan 6 sinfgacha Keyin ekan. bular 50 52si bor, 11 sinfgachalik ikkitaligi bor, bular 80 ming so'm. Ha, kattalari bor Bularni ekan, narxini sal 80 ming so'm. kelishtirib beraman. Ko'proq olsalaring arzonroq ham qilib berishar ekan. Nomeringizni aytchi. Nomeri endi Ayting endi nomer, endi har xil odamlar telefon qiladi-da. Keyin qaranglar, mana oldindan ogohlantirib qo'yaylik. Bu akamni bir vaqtlar ko'rsatganimizda kimdir bezovta qilib telefon qilgan ekan kechasi. Shuning uchun mana videoni ko'ryapsizlar. Donaga sotmas ekan, o'zi pachkada o'zi ikkitadan bo'lar ekan. Shuning uchun shu ko'proq oladigan оптом chilar telefon qilsin. Оптом chilar telefon qilsin. Ha, necha nomeringiz? 90lik 90lik 308 308 00 00 99. 99. Shu nomerga telefon Sexi qilib, ha, bor, mana. Har qanday spartika, boshqa nimalar tikib beraveradi, aytsangiz. Sexlari bor ekan, xohlasalaring shu bozorga kelsalaring shu akani joyi. Hop, qaranglar, mana 180 da turibdi, mana bu joy. O, no joyni eslab qo'yinglar. Shu joyga yaqin, mana ichkari tomonda Boboshbek bozorini. Ha, bular 180. A blok 180 ekan. Mana, xullas kelganlarida mana shu mana oxirgi nimaga yaqin. Shu videoni oldin obdon bir ko'rib olib, yaxshilab sinchkovlik bilan ko'rib, keyin bir telefon qilinglar ekanda. Endi bundan keyingi kashmirdan keyingi mahsulotlarimiz spartikalar chiqadi, xudo xohlasa. Endi xudo xohlasa spartikalarni ham chiqarishni harakatida ekan. Yakshanbadan chiqadi. Bo'ldi, xudo xohlasa ko'rsatamiz uni ham. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.